assalomu alaykum kanalimga xush kelibsizlar bugun men manti tayyorlab ko'rsatmoqchiman buning uchun men suv ishlatdim uch yuz gramm bitta dona tuxum 50 gramm yog' va bir choy qoshiq tuz ishlatdim tuxumlarni chaqib tuzlarni soli olib yog'ni ham kuyib olamiz va yaxshilab aralashtirib olamiz endi esa unimizni ham savolamiz. men 700 yuz un ishlatdim sizlar xohishga qarab ko'paytirishinglar mumkin mana shunday qilib chuchvarani çü xamiridan ozginagina qattiqroq qilib xamir qilamiz mana shunaqa xamir qilib olamiz endi esa men qiymasiga go'sht ishlatdim 300 g, 4 dona piyoz va ko'katlar quruq ko'katlar solyapman kashnich ukrop va yog' kuyib olyapman tuz solib olamiz bir choy qoshiqda va yaxshilab aralashtirib olamiz endi esa xamirimizni ikkiga bo'lib buni yoyishda davom ettiramiz men oldin mana shunaqa kichkinada yoyib olaman, olaman. Sonra, üçün, bulana, ıı, Taklap, keyin esa kattada yoyib olaman osonroq bo'lishi uchun mana shunaqa qalinlikda xamir yoyib oldim endi esa bularni shunda shaklda kesib olamiz taxlab xamirlarni keyin kesib olamiz va mana shunday qilib rozichka shaklida manticha qilib tugib olyapman ichiga ko'proq solishingizni tavsiya qilaman bu mantimizni bo'lmasam gullari o'xshamaydi endi esa mana shunaqa o'rimli qilib ham qilib ko'rdim men mana endi esa mana shunaqa qilib o'rab chiqyapman mana shunday qilib davom ettiramiz bu orada men gazga suv qoyib qo'yganman qaynab turishi kerak va mantiqosqonlarimizni tovoqchalarini yog'lab olamiz va terib chiqdim 45 besh minutda pishib chiqdi meniki mana mantimiz ham tayyor sizlar ham qilib ko'ringlar juda ham oson tayyorlanishi kanalimga obuna bo'lib like bosishni unutmanglar kelgusi videolarimda ko'rishguncha omon bo'linglar